yigirma ming dollar bersang ham reklama olmayman deb hozir bir joydan chiqib ketdim okajon bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz ming bor uzr so'rayman sizdan xafa bo'lmang man просто ozgina vatanimni yaxshi ko'raman shekilli mana shunaqa bir qaysar bir iplos odatim bor mani xullas man hamma dom oluvchilarga murojaat qilmoqchiman и dom quruvchilarga murojaat qilmoqchiman davlatdagi katta organdagi xodimlar ham bu videoni ko'rsa yaxshi bo'ladi sababi bir obyektga keldim man hozir domni reklama qilish kerak edi xonadonlar qurilar ekan ellik oygacha bo'lib bo'lib berish e, yo'lga qo'yishmoqchi ekan o'shani reklama qilib e'lon qilib berishim kerak edi lekin man so'radim nechta xonadon endi aniq sifrasini aytsam bilib qo'yishinglar mumkin qaysi xonadonligini deylik o'n mingta xonadon tushadi ho'p o'n mingta xonadonga nechta parkovka desam olti yuztacha aytdi bir o'n barobar kam anaqani aytdi domni orasi bir biriga bir, shunaqa yaqin qurilyapti juda chiroyli dom tushyapti lekin parkovkani hech kim o'ylayotgani yo'q shu davlat organlari shu hokimiyatmi shu loyiha berayotgan paytida qayerga стояnka qurasan degan savollar yoki talabni qo'yadimi yo'qmi Men shuni tushunmayapman. man shaharda da hamma joy пробкаda уже yurib bo'lmayapti-da. qachongacha ey, mayli domchilar u biznes ular soqa qilish kerak kichkina joydan bo'lsa ham ko'proq foyda olish kerak lekin ruxsat berayotgan organ qayterga qarayapti a yana boshlaymi mahalla qaterga qarayapti bu akalar patriot bo'linglar shu yurtni farzandimizku o'zimizni o'zbekistonimizni toshkentimizni hamma yoqni dom qilib tashlamaylik moshina qo'yishga joyi yo'q domchi akalar ozgina vijdon qilinglarda sizlar ham iloji bo'lsa parkovkaga joy qilinglar уже anai детский площадка уже тема emas детский площадкаga ozgina joy qilib qo'yib bo'ldi детский площадка qilib qo'yishyapti футбольный stadion stadion уже rol o'ynamay qo'ydi o'zi oxirgi paytlarda man dom olayotgan odamlarga maslahat bermoqchiman akalar ukalar dom olayotganinglarda sizlarga застройщик uyni reklama qilayotgan paytda mundoq hisob kitob qiling birdan to'qqizinchi etajgacha nechta xonadon bor так kalkulyatorga soling deylik 100 ta mashinaga parkovka kerak shunda pastga qarang sanab chiqing 1, 2, 3. nechta mashina sig'adi o'sha domni tagiga parkovka qilsa bo'ladimi yo'qmi parkovkasi bormi yo'qmi shuni hisobini olingda agar siz aytgan hisob kitobi parkovkaga beriladigan mashinaga to'g'ri kelmasa u domni olmaganingiz ma'qul ertaga o'zingiz qiynalasiz agar ayolingizga ham mashina olib beradigan bo'lsangiz bitta xonadonda ikkita mashina bo'ladigan bo'lsa vapshe tamom degani o'zinglar bilasizlar